Mahallabay o'rganishlar, muammolarni manzilli hal etish demak. Barchasi inson qadri uchun. Respublika ishchi guruhining hududlar miqyosidagi faoliyati doirasida Obod mahalla davlat dasturi bosqichma-bosqich amalga oshirilib bormoqda. Navbatdagi lokatsiya esa poytaxtimizning Mirobod tumani. Hududdagi obodonlashtirish, bunyodkorlik ishlari tahliliy reportajimizning navbatdagi mavzusi. Respublika ishchi guruhining mahallama-mahalla o'rganishlari natijasida aniqlangan muammo va kamchiliklarni bartaraf etish, aholi uchun munosib shart-sharoit yaratish maqsadida har bir mavze va mahallalarda keng ko'lamli obodonlashtirish va bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Bu kabi sa'y-harakatlar poytaxtimizning Mirobod tumanida ham tashkil etildi. Jumladan 1-sektor hududida joylashgan Qorasuv mahallasi ham faizli maskanlardan biriga aylandi. Mahallaga yangi asfaltlangan yo'llar orqali kirib bordik. 81 va 94 uylarning fasadi ta'mirlanib, ichki yo'llar betonlashtirildi. Mazkur uylarda yashovchi aholining avtoulovlari uchun avtoturargoh ham bunyod etildi. Ko'p qavatli uylar oldidagi bolalar maydonchasi odamning bahri dilini ochadi. Bunday maskanlar nafaqat bolalarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish, balki salomatligini mustahkamlash, ularni jismonan chiniqtirishda ham muhim ahamiyat kasb etmoqda. Maydonchada 10 yaqin o'yin qurilmasi hamda aholi dam olishlari uchun shinam shiyponlar o'rnatilgan. Men Qorasuv mahallasida, mana shu ko'p qavatli uylarda turaman. Oldinlari biz yashab turgan uylar atroflari juda ham ko'rimsiz holatda edi. O'yingohlar yo'q edi. Bolalar hammasi ko'chaga chiqib ketishga majbur bo'lishar edi. Maktab yoshidagi bolalar ham yo'llar notekisligi sababli kelib ketishga qiynalishar edi. Ayniqsa yomg'irli kunlarda, qish kunlarida toshloq yo'llarda yurishga majbur bo'lishar edi. Avtostankamizda ham mashinalar turishda qiynalishar edi. So'nggi 5 yil ichida juda katta o'zgarishlar bo'ldi. Asosan uylarga, ko'p qavatli uylarga e'tibor katta qaratildi. Ularni tashqi ko'rinishi, bolalar maydonchalari, bolalar o'ynash uchun sport maydonchalari qurildi. Tomlarda chakkalar, suvlar oqqanda ular ham yopildi. Keyin chekkadan suv oqishi uchun ariqlar yaratildi. Qariyalar uchun hordiq chiqarishi uchun yoki kechki paytda hammaligi o'tirib dam olishlari uchun ayvonchalar ham yaratib berildi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Shuningdek, mazkur mahallaning Abdurauf Fitrat ko'chasidan o'tgan ta'mirtalab holatga kelib qolgan piyodalar yo'laklari yangilanib, aholi harakatlanishi va velosipedda sayr qilishi uchun zamonaviy ko'rinishga keltirilmoqda. Oq uy mahallasida joylashgan 2 qavatli 11 ta uylar qurilganiga yarim asr bo'lgan. Uylarning fasadi ham, atrofi ham oldin ko'p abgor edi. Mablag' ajratilgach, uylarning fasadi yangilandi, yo'laklar betonlanib, bolajonlar uchun bolalar maydonchasi hamda workout o'rnatildi. Mazkur ishlardan aholi xursand. Tumanda 19 ta umumta'lim maktabi bo'lib, joriy yilda ularning 10-tasida ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Xususan, 1-sektor hududida joylashgan 154 umumta'lim maktabi 1967-yilda qurilgan bo'lib, 760 o'ringa mo'ljallangan. Mazkur ta'lim dargohi bunyod etilganidan beri umuman mukammal ta'mirlanmagani tufayli turli noqulaylik keltirib chiqargan. O'rganishlardan so'ng maktabda qurilish ta'mirlash ishlari amalga oshirildi. Binoning fasadi yangilanib, tom qismi, eshik va deraza romlari zamonaviysiga almashtirildi. Hovri yo'laklari asfaltlanib, eski beton to'siqlar olib tashlanib, temir panjaralar o'rnatildi. Bizning maktabimiz biron marta ham kapital ta'mirga tushmagan edi. 2007-yilda ta'mirdan chiqqan, faqat unda tom qismi ta'mirlangan edi. Sharoitimiz ozgina og'ir bo'lib qolgandi. Fasadlarimiz ancha eskirib, nurab qolgan edi. Mana bu yil ayniqsa juda katta ta'mirlash ishlari olib borildi. So'nggi 5 yillikda xalq ta'limiga juda katta e'tibor qaratilyapti. O'qituvchilarimizga qaratilayotgan e'tibor, maktablarimizni qayta qurilishi, yangi maktablarni qurilishi, rekonstruksiya ishlari uncha-muncha davrda bo'lmagan ishlar. Hozir o'qituvchilarimiz hamma imkoniyat yaratilgan. Ularni hech kim bir og'ir mehnatga jalb qilayotgani yo'q. Oshcha qog'ozbozlikka band qilayotgani yo'q. Demakki, biz faqat asosiy kuchimizni bolalarga sifatli bilim berishga qaratishimiz kerak. Maqsadimiz bizni tarbiyalayotgan, o'qitayotgan bolalarimiz kelajakda shunday kuchli bilimga ega bo'lgan, vataniga haqiqiy xizmat qila oladigan kuchli mutaxassislar bo'lib yetishishi kerak. Mana shu maqsadga erishishimiz uchun shuncha e'tibor berilyapti. Shuncha sarf xarajatlar, misli ko'rilmagan darajada mablag'lar sarflanyapti. Axir bularning natijasi bo'lmasdan qolmaydi albatta. Mana shu ko'rsatilayotgan mehrni oqlash uchun astoydil fidoi mehnat qilishga harakat qilamiz. Bir so'z bilan aytganda, yurtimizda boshlangan yangilanishlar hududlar qiyofasini butkul o'zgartirmoqda. Zero, obodlikning har bir namunasi albatta xalq turmush darajasini yaxshilash bilan bir qatorda mamlakat taraqqiyoti yanada yuksalib borishiga xizmat qiladi.